Assalomu alaykum, Smart Kelin kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan juda ham chiroyli, yumshoqqina bozor nonlarini tayyorlaymiz. Uy sharoitida juda ham tez tayyor bo'ladi. Buni qiyin joyi yo'q. Ayniqsa qozon kabob yoki kabob tayyorlaganingizda juda ham mazza ketadigan non. Yarim litr sut, yarim litr qaynagan suv, drosh, bir choy qoshiq shakar, bir choy qoshiq tuz, yaxshilab ularni aralashtirib ustiga undi solib yumshoqqina xamir tayyorlaymiz. Qo'lga yopishadigan holatda bo'lishi kerak. Shu mahsulotlardan o'rtacha 7 ta bozor noni tayyor bo'ladi. Endi 50 ml o'simlik yog'i hidsiz yog' qo'yib, qo'limiz xamirlari tugaguncha yaxshilab mushlaymiz. Tayyor bo'lgan xamirimizni 2 soatga issiqroq joyga o'rab qo'yib qo'yamiz oshirishga. 2 soat o'tdi, mana bularni zuvala qilib oldik. Menda 7 ta non, bitta kulcha chiqdi, kichkinagina. Un ishlatmaymiz, faqatgina ozgina yog'lab turib, yaxshilab qattiq-qattiq qilib zuvala qilib olamiz. Zuvalalarni tayyorlab bo'lib, uni ham ustini selofan paketga yopib, 15 yoki 10 minutga qo'yib qo'yasizlar. Ozroq tingandan keyin yasasanglar bo'laveradi. Nonlarimizni tayyor bo'lgandan so'ng 20 sm, ya'ni bir g'arichdan kattaroq yoki kichkinaroq qilib yasab olamiz. Hammangizga yoqimli ishtaha. Kanalda birinchi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va videomiz yoqqan bo'lsa, like qo'ying.